Assalomu alaykum. Nasldor xunojin. Bunaqa gibrid ishqibozlari, Xudo xohlasa, mollarda o'ta yaxshilari, zo'rlari kelgan. Kimga qochma variantidan, kichkinaroq variantidan kerak bo'lsa, Xudo xohlasa, zo'rlaridan kelgan mollarni. Manalar ko'ring. Toza российский lar, go'zallari. Ehsonlar, semental gibrid. Hammasidan bor. Xudo xohlasa, o'zimizda fermadan, o'zimizni molxonadan chiqaryapmiz. Xudo xohlasa, imkon darajasida narxlarni kelishtirib, qulay narxda qo'yib beramiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Mana mollarni o'ta go'zallaridan olib keldik. Xudo xohlasa, narxlarni yengil qilib yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab zakazsiz uylarga yetkazib olib borib beramiz. Uyga borgandan keyin molni ko'rib, pulni sanaysizlar, Xudo xohlasa. Obunachilar, ko'rinlar, imkon darajasida qisqa qilamiz. O'zimizni ferma, o'zimni ukam video qilib chiqaryapmiz. Kimga manfaatli bo'lsa, kimdir vaqtini olayotgan bo'lsa, rozi bo'lasizlar vaqtlaringga. Yaxshi narsalar chiqarib beramiz, Xudo xohlasa. Hop, kichkina estonchadan boshlaymiz. Mana yeb ichari, Xudo xohlasa, o'ta zo'r. Estonda mana o'ta go'zali. Orqasini qaranglar. Yedi ishtisi, sog'lik salomatligi o'ta zo'r. Yeb ichariga bir hafta sinaysizlar. Yesa ichsa sizlarga, yemasa ichmasa o'zimizga tan. Oldi qarang. Oyoqlari, oldi ostilari, hamma yo'q zo'r. Hop, bittasi bu. Buni ham shunaqa qo'yaveramiz, kattarog'i. Ko'rsataymi? Sementalga yurdi. Ha, shuni ham yechgin. Endi kimdirlar televizorda ko'rar ekan, video qilib tashlab berishga imkoniyat bo'lmasa, xotirjam yurishlarini ko'rib olishaveradi. Oldi qarang. Xudo xohlasa, toza narsa. Sementalga российский gibrid. Mana. Xudo xohlasa, sog'lik salomatligi hamma yo'q joyida. Molni orqalari kelishmagan yeri yo'q molni. Bu ikkovi narxini boshqa kanalga bo'lsa 11 milliondan qo'yamiz. O'zimizni kanalga bo'lgani uchun o'zimizni obunachilarga 10 million 500 mingdan yetkazib beramiz. 20 million 500 ming. 21 million. 21 million. Ha, 10 million 500 dan de. 10 million 500 dan. 10 million 500 dan kami bor. Akalar, telefon qilasizlar, Xudo xohlasa, kimga ma'qul kelsa, Xudo xohlasa, aloqaga chiqsalaring, aytilgan narxlar muhim emas, kelishtirib beramiz. Xo'p, estonlar. Estonda o'ta go'zal, qarang. Toza, yuksali variantda. Buni ostini ham ko'rsatib qo'yasizmi? Molni Xudo xohlasa, To'rtta sovun to'rt yerda ko'rib olganmiz. Mana. Onasini ko'ring. Molni Xudo xohlasa, bunisi to'qol, bunisini shoqi bor. Shoxi bor, o'smaydigan shox, jo'ndi ichida shoxi. Hech ko'rsataman, hech. Yo'q, Video video cho'zilib cho'zilmasin. Kimga yoqsa bittasini alohida qilib, har bittasini yeb icharini, sog'lik salomatligini video qilib chiqaveramiz. Mana ikkovini сразу yechishimizga mana o'tqa kirdi, bular somon deb turibdi, quruq somon. Bu ikkovi narxi 12 million 500 dan. Bir yerga olsa kami bor, tanlab olsa 12 million 500 dan qoladi. Hop. 25 millionga kam bor ikkovi. Kami bor ikkovi. 25 millionga bir yerga olaman desa kami bor. Bitta olaman degan odamga telefon qilsang chiroyli narx qilib beramiz. Akalar, mana shuni ko'ringlar, ikkovini bir yerga olsalaring, aka, Xudo xohlasa, baraka topadi degan narsa. Ikkovi ham mana fermen narsalar. Toza to'qol, kallalarini ko'ring, toza eston ikkovi ham. Ha, sirg'alari bor, hammasi emlashi bo'lgan aka. Bunaqa mollarda defekti, muammosi yo'q. Hamma yo'g'i sog'lom mollarda. Keyin Hop, keyingisi. to'rtta gibridimiz kelganda bitta narxda qo'yib beramiz obunachilarga. Mana. Hammasi gibrid variantda. Eston. Eng chekkadagi toza rossiyskiy. Eston. Bunisi Estonga semental. Mana rossiyskiyga semental. Mana toza rossiyskiy. Mana ko'ring, mollarni. To'rtovi bir yerga. To'rtovi bir yerga. Nechi puldan? Hop, bir yerga bo'lsa 14 million 500 dan olishsin. 14 million 500 dan. 14 million 500 dan bir yerga. Tanlab olishsa, Tanlab olsa kelishamiz, tanlab olsa. Endi plyus minusi bor. Endi bu yerda 15 millionlik mol ham bor. Turi bir yergaligi uchun 14 million 500 dan qo'ydik. Molni suyug'i yo'q, hammasi toza narsalar mana. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi. Turi bir yerga bo'lsa, 14 million 500 dan kami bor. Kami bor. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Obunachilar, telefon qilasizlar. Xudo xohlasa bitmagan ishi yo'q. Bitta olsangiz ham, ikki kishi bitta olsa ham sotamiz. Hammasi yo'q. Keyingisiga. Mana Eston. Simmentalga Eston gibrid. Sementalga Eston gibrid. Molni uzunligi ham, suyagi ham o'ta zo'r. Obunachilar, molni zotini hammasini o'zim aytib ketyapman. Endi bu ukam, bu ham aytib ketyapman, hali molni maqtash unaqalik emas. Bor narsani aytib ketamiz. O'zimizni kanal. Xudo xohlasa yangi kelgan mollarni haftasiga 20 ta, 25 ta, 30 ta, 50 tagacha keladi mollar. Hozir Shaydozda 4 ta, 8 ta, 12 ta, 16 ta molimiz bor ekan, ha? 16 ta molimiz bor. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilasizlar, xudo xohlasa bozordan, boshqa kanallardan arzon qilib chiqarib beramiz. Xo'p, to'rttasini bir yerga qo'yamiz. Birinchisiga Hop. Estonga Simmental gibridimiz. Hop, Keyingisi российский. Mana shu российский o'ta zo'r ekan. Mickey Mouse gibrid. Toza narsa ekan mana shu. Российский Simmentalimiz. Simmental ishqibozlari. Oldi qarang, uzunligi, orqalarini elliligini. O'ta zo'r narsa. Yana bitta российский miz. Российский. Mana bu ham oldi uzunligi hamma yog'i kelishgan. Molni ostini ham ko'rsatib qo'ying. Mana molni To'rtta ostida so'm to'rt yerda mana. Yuvoshligi ham juda zo'r mana. Siyir bizda faqat siyir qilish yo'nalishida olishadi. Shunga Xudo xohlasa- yuvosh fermada tayyorlangan siyirga. Mollar xudo xohlasa bular kuzga borib qochadi. Ha, ko'rasizlar, kimgadir ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Bemalol aloqaga chiqish bo'ladi. Bitmagan ish yo'q. To'rrovi. Xo'p, to'rrovi bir yeriga. Boshqa kanallarga 16 million qo'yamiz. O'zimizni kanalga bo'lgani uchun 15 million 500 dan to'rrovi bir yerga bo'lsa. Buning ichida 17 million mol ham bor. Bilasiz aka. Xo'p, obunachilar, to'rrovi bir yerga bo'lsa, 15 million 500 dan. 15 million 500 dan. Buning ichidan 15 millionga ham mol chiqarib beramiz. Ko'ringlar, bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. To'rrovi bir yerga bo'lsa 15 yarimdan xudo xohlasa baraka topasizlar olsalarim. Xo'p, Keyingisiga 3 tani qo'yib beramiz. Mollar qarang. Qarang, qarang ostini mol. Yelin sevar ekan, ey. Birinchisiga Birinchisi Simmental gibrid. Simmental gibrid. Ikkinchisiga German shvedga qirg'iz shved gibrid. Mana shu ham To'qol Qarang. variantda. Ostini ko'ring. Osti ham o'ta zo'r ekan. Mol заводской to'qol, shu yoqqa kuydirilib, unaqa bo'lmagan. Заводской to'qol. Ikkinchisiga, uchinchisiga российский ga angus gibrid. Mana qarang, molni ostini. Стойка lari ham o'ta butun ekan molni. Toza narsa. Mollar o'ta go'zal holatda. Bular narxi Uchovi bir yerga. uchovi bir yerga 17 milliondan. Uchovi bir yerga 17 milliondan. Ha, akalar, 18,5 olib, mana yerda aktyorlik qilib, bir-birimiz bilan tortishib, unaqa gap so'z bo'lgan yo'q. Bo'ladigan narxni aytib ketyapmiz. Bir yerga bo'lsa 17 milliondan. 17 milliondan доставка si vodiy bo'ylab бесплатно, butun O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz kelishilgan holatda. O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz mollarni, muammosi yo'q. Kelishamiz. Masalan, mana molni uchovini olib ketadigan bo'lsa, masalan, 2 millionga olib ketadigan bo'lsa, uchovini 1 million men beraman yo'l kirani, masalan, Qashqadaryogami, Samarqandgami, qayerga bo'lsa ham 1 millionni men beraman yo'l kirani, 1 million siz obunachilar beradi. Ularda blogerlarga o'xshatib 18 million kami bor. Mana men mardman, 500 mingga o'tib beraman, yana 500 mingga o'tib berdim. Unaqa narx yo'q. Hop, 17 million so'mdan uchovi bir yerga. Akalar, xudo xohlasa bular bozorga ham taqqoslaverasizlar, boshqa kanallarga ham taqqoslaverasizlar. Xudo xohlasa bularni narxini bozordan ham yengil narxda chiqarib beryapmiz. Keyingisiga Mickey Mouse. Mana shu Mol orqasidan oldi, keyin yechib ko'rsataman. Mol orqasi 50 ligi, Molni xudo xohlasa so'mlari o'ta zo'r. Стойка si butun. Molni bo'yi 1,20. Molni qarang. Xudo xohlasa zo'rlig'i shu российский ga Mickey Mouse oq boshlar kelyapti, o'sha gibrid ekan. Obunachilar, mana shularni boqsalaring, xudo xohlasa baraka topasizlar. Molni ko'ringlar. Mana. Molni uzoqdan olib beryapman. Molni bo'yi 1.20. 1.20. Va kallalarida xudo xohlasa To'qol variantda. To'qol variantda, yaxshi narsa. Hamma yo'q molni. Xo'p, buni narxi. Buni narxi 19 million so'm kami bor. Kibritimiz 19 million. O'tgan hafta mana shunga o'xshaganda 20 million 500 ga sotdik. 20 million 500 ga. Molni arzonroq oldik, arzonroq sotamiz. 19 million, 19 million so'mga ozgina xayri bor. Mol zotga to'qol. O'sha uncha-muncha novosti o'tganlar. Mollarda hammasini yana bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana molni sog'lomligi, kallalari mana. Kimga mollarni qaysi biri yoqsa, yeb-icharini, sog'lik salomatligini, yurishini ko'rsatib beramiz. Endi mollarni ko'rsatish sababi deb o'ylaganmiz bularni. Mollarni ostini, yoni bilan ko'rsatish uchun, qiyin bo'lmasligi uchun hammasini mana qilib tortib baylab chiqqanmiz. Kimga molning narxi, sifati tushsa, telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa narxlarni. Narxlar, aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilishsin, chiroyli qilib, kamini qilib yetkazib beramiz. Telefon qilaverasiz. 24 soat aloqadamiz. Kechasi, kunduzi xohlagan vaqtlarda telefon qilishsin. Xudo xohlasa obunachilar telefon qilinglar, bitmagan ish yo'q. Manzil To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Xudo xohlasa Namangan, To'raqo'rg'on, Saroy. Xudo xohlasa mollarni assortimentlari, zo'rlari keladi. Qo'llab-quvvatlab, like bosib turasizlar. Yaxshi narxlarda chiqarib beramiz.